Bitta oyla mazza qilib yashaydigan uyimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uyimiz uch qahramon postidan 4 kilometr kirganda Obod mahallasida joylashgan. Uyimiz 4 sotiq 5ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiravurishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiravurish darvoza xonamizda joylashgan. Hovlimizni ichigacha bemalol 2ta 3ta mashina sig'adi. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda yozgi oshxonamizda joylashgan. Bu yozgi oshxonamizni hamma sharoit otlari bor. Bu yerda o'zini qozon o'chog'i, mangal zonasi va moykasi bilan birga. Uni yonida bo'lsa hovlimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizga tapchan qo'yib, yoz issiq kunlarida dam olib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Binoyimiz bo'lsa 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib traversin, uni ustidan bo'lsa atachento suvog'i ishlatilgan. Binoyimizning tom qismi juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hovlimizda chiroyli qilib zelenoy zona qilingan polivlargacha ko'rishingiz mumkin. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyaning o'rniga 2ta kolodets qilingan. Uyimizning oshxonasi va sanuzellariga alohida qilingan. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Hovlimizni bu yo burchakdan ham ko'rinishi. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi. 2ta xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Podvalimizda kotelnik xonamizda joylashgan. Kotelnik bilan birgalikda xolodniy komnataga joy ajratilgan. Hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan katta hovlimiz joylashgan. Oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat mana shu hovlimiz orqali kiriladi. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishi aboylar yopishtirilgan. Hamma xonalarimizda sifatli chiroyli MDF eshiklarni ko'rishingiz mumkin. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamizda joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu xonamizning oynasi oldi hovlimizga qaragan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan. Yotoq xonalardan tashqari hamma xonalarimizga iliq pol o'rnatilgan. Yotoq xonalarimizni isitish uchun bo'lsa sifatli radiatorlarni ko'rishingiz mumkin. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda katta mehmonlar uchun katta zalimiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi oldi hovlimizga qaragan. Hamma xonalarimizda ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek yashash uchun tayyor. Bu yerda detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Videomiz davomida sizlarga orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Ko'rib turganingizdek, hamma xonalarimiz har xil qilib ta'mirlangan, juda ham chiroyli chiqqan deb o'ylayman. Sizlar ham o'zingizlarning shaxsiy fikringizni bemalol kommentariyada qoldirsanglar bo'ladi. Bu xonamizning o'zini sanuzeli bor. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu sanuzelimizda kafellarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovlimizga qaragan. Uyimizning hamma xonalariga televizor uchun kabel va rezetka o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa obshiy sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizning devorlariga ham chiroyli qilib kafel
ishlatilgan. Aynan mana shu burchagimizda kir mashinaga mo'ljallangan kanalizatsiya va suv turbalari qoldirib ketilgan. Bu yerda ham spalniyamizda joylashgan. Bu xonamizda da aboylarni kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli chiqqan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan sushka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Judayam fayzli xonadon hammamizga nasib qilsin, mana shunaqa chiroyli va yangi uyda yashash. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ko'rsatib o'taman. Uyimizning tashqarisidan ko'rinishi, uyimizning tashqarisiga bitta mashina bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning tashqarisiga ham zelenoy zona qilingan. Hovlimiz uchun domofonga ham joy ajratilgan. Bu hovlimizning fasadini eni 12,5 metr, uzunasiga bo'lsa 32 metrni tashkil qiladi. Uyimiz katta ko'chadan 100 metr masofada joylashgan. Uyimizning atrofida maktab, bog'cha, chastnik maktab, bog'cha hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi 2 3 joydan bemalol eshitilib turadi. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Yangi qurilgan, hech kim yashamagan hovli qidirayotgan do'stingizga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar.